Dunyoda g'ayritabiiy g'oyalarga ega ko'plab odamlar bor va siz o'sha odamlardan biri bo'lishingiz mumkin. Mana shu yerda barchamiz uchun birdek taalluqli muammo ko'zga tashlanadi. Biz o'zgarishlarni istamaymiz. Nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Sizda qandaydir g'oya tug'iladi. Siz uchrashuvga borib o'tirasiz. G'oyangiz ajoyib, lekin siz uni shunchaki boshqalar bilan bo'lishish o'rniga o'zingizni to'xtatasiz. Ulardan biri vahima effekti deb ataladi. Bu atama miyangiz ikkilanishini sezganda xavf-xatarni bo'rttirib ko'rsatishni ifodalaydi. Menda ham shunday bo'lgan, xavotirlamang. Siz ham xuddi shunday holatda bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Kishi doim hayot unga berishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar tugab qolmaganligini sezadi. Muammo shundaki, siz doim o'ylaysiz. Ammo 5 kecha sanayotgan chog'ingiz ushbu o'y-xayollar chekinadi. Har qanday insonning ichida ham o'ziga nisbatan shubha bo'ladi.